Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, chorva dunyosi obunachilari. Mana sizlarga, xudo xohlasa, 10 bosh buzog'imiz bor. Bugungi sanamiz 30 may 2025 yil. Toshkent viloyati, Sho'romol bozori yonida. Layklarni ayamaysizlar. Chorva dunyosiga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, постоянно shunaqa videolardan olib chiqarib boryapmiz, o'rtoqlar. Biza chiqarishdan charchamaylik, sizlar layk bosishdan charchamanglar. Kommentariyaga o'z fikrlarni qoldiringlar. Mana bir-biridan zo'r, bir-biridan tiniq buzoqlar keldi, o'rtoqlar. Mana sutga to'ygan polvonlari bor. Mana bunaqa sut emdilari bor. Shoxlari kuydirilgan, tayyor. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada, o'rtoqlar. Telegram, WhatsApp, Instagram hammasi bor. Chorva dunyosi kanali uchun hissiylarni qo'shib, layklarni ayamaganingiz uchun oldindan rahmat hammanglarga. Hop, video съёмка mizni boshladik, tanishtirishni boshlaymiz, o'rtoqlar. Sementalga gibrid urg'ochi g'o'najinimiz 2 oylik. Mana 2 oylik, o'rtoqlar. Xo'p, bunimizni narxi 16 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan. Sutga to'ygan mana. Bizani oldimizga keldi, onasidan ajradi. Ungacha onasini emgan, o'rtoqlar, mana. Sutga to'ygan narsa 16 million so'm. Xo'p, bu buqamiz 18 million so'm, xayri bor. Orqadagisi ham 18 million so'm, ozgina xayri bor, o'rtoqlar. Bu buqalarimiz ham haligacha onasini emyapti. 2,5 oylik, 3 oylik bo'lgan, o'rtoqlar, mana. Mana 2,5 oylik, 3 oylik, xudo xohlasa. Videoda qanaqa ko'rinyapti bilmayman. Mana orqa oldilari bir xil kelgan коробка narsalar, o'rtoqlar, mana. Orqa oldilari bir xil mana. Bunimiz bo'lsa shvedga gibrid. Mana kuylab tayyor bo'lib turibdi. Endi hozir unga voqlik qo'yishga. 3 oylik bo'lgan bunimiz, o'rtoqlar. Bunimiz ham sutga to'ygan polvon, o'ta zo'r narsa mana, xudo xohlasa. Bunimizni ham narxi 16 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar, mana. Chorva dunyosiga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, layklarni ayamaysizlar. Qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Biz sizlarga, xudo xohlasa, shunaqa narsalar chiqarishdan charchamaylik. Bu gibridimiz urg'ochi 12 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar, 20 kunlik. Shoxlari kuydirilgan, tayyor narsa, o'rtoqlar. Tayyor. Ikkinchi gibridimiz bu ham 12 million so'm, o'rtoqlar. Bu nemisimiz 10 million so'm. Mana gibridimiz. Orqa oldilari bir xil, o'rtoqlar. Mana bu nemisimizni ko'ringlar, o'rtoqlar, mana. Oyoq qo'li juda uzun, orqalari kelishgan, mana коробка. Mana, o'rtoqlar. Bunimizni narxi 11 million so'm, доставка si o'zimizdan. Mana bu yiqilib tushgan картинка narsa, o'rtoqlar, mana картинка. To'llarini qaranglar, peshonalarini qaranglar, mana. Bunimizni narxi 11 million so'm, доставка si o'zimizdan. Aytib o'tilgan narxda, o'rtoqlar, ozgina xayri bor, xudo xohlasa. Xo'p, bitta mana bu buzog'imiz qoldi, mana bu ham o'ta baquvvat narsa, mana. Turgan joyida съёмка qilyapmiz, mana. Xullas, o'rtoqlar, buzoqlarimizni hammasi sutga to'ygan polvon narsalar. Bu yerda ichga ketib qolgan yo bir sutga to'ymagani yo'q. Hammasi sutga to'ygan. Mana orqa oldilari kelgan bir xil narsa, o'rtoqlar, mana. Mana. Mana buqalarimizni ko'ringlar, mana. 2,5 oylik buqa. Bilqillab, xudo xohlasa, baliq bo'lib ketgan, o'rtoqlar, mana. Mana bunimiz kichkintoyimiz 10 million so'm. Mana. Mana, o'rtoqlar. YouTube kanali rivoji uchun hissanglarni qo'shganingizdan oldindan rahmat. Xudo xohlasa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. 24 soat aloqadamiz. Sog' bo'linglar.